G'olib bek, siz ozod nazar eshittirishi savollariga birinchi gal javob berishingiz, shuning uchun avvalo bir yaqinroq bir tanishib olsak. Men 1972-yil Toshkent shahrida tug'ilganman. 94-yil agrar universitetni bitirib, o'sha yilni o'zida Jahon iqtisodi va diplomatiya universiteti qoshidagi boshqaruv institutini magistraturasiga o'qishga kirganman. 1996-yil boshqaruv institutini bitirib, ishbilarmon menejment magistri unvonini olganman. Keyin 1996-yilni kuzida O'zbekiston Respublikasi Tashqi iqtisodiy aloqalar vazirligida birinchi kategoriyali mutaxassis bo'lib ishga kirganman. 1998-yildan 2002-yilgacha Janubiy Koreya Respublikasi Yonsei universitetini iqtisodiyot departamentida o'qib, 2002-yil bitirib, iqtisodiyot fanlari magistri unvonini olganman. Demak, mutaxassisligingiz iqtisodiyot ekanda? Ha, to'g'ri. Iqtisodchi sifatida men juda bir anoyi odamni savolini so'ramoqchimanda sizdan. Mahsulot tannarxi nima? Mahsulot tannarxi o'sha mahsulotga ketgan ishchi kuchi va qolgan resurslarni bo'lgan narxi kiruvchi o'zi qiymat. Shu mahsulot tannarxi hisoblanadi. Demak, mahsulotni ishlab chiqarishga ketgan barcha sarf xarajatlarni umumiy qiymati tannarxi? To'g'ri, to'g'ri. Odatda ishlab chiqaruvchi tannarxni kamaytirishga harakat qiladimi, ko'paytirishga harakat qiladimi? Foydasini oshirish uchun albatta mahsulot tannarxini qisqartirish asosiy omillardan biri hisoblanishi mumkin. Ya'ni agar u yuqori rivojlangan, raqobatli bozorlarda harakat qilayotgan ishlab chiqaruvchi bo'lsa, albatta uni asosiy yo'nalishi mahsulot tannarxini tushirishga bo'lgan harakati bo'ladi. Lekin bu harakatda albatta sifat darajasiga ziyon yetmasligi kerak. Shundagina uni tannarxini tushirgani foyda berishi mumkin. Ishlab chiqaruvchi mahsulot tannarxini oshirishga harakat qilish holatlari ham bo'ladimi iqtisodiyotda? Prinsipial jihatdan hech qaysi ishlab chiqaruvchi o'zidan o'zi mahsulot tannarxini oshirishga harakat qilmaydi. Lekin tannarxi oshishi ma'lum momentlarda bo'lishi mumkin. Misol uchun mana kimdir luks darajasidagi bir mahsulot olmoqchi. Masalan, sizni oddiy qo'l telefoningiz, oddiy plastmas korpusdagi qo'l telefoningiz bo'lishi mumkin. Plastmasdan korpus ishlaganingizda tannarxi birmuncha arzon bo'ladi. Lekin qaysidir bir boyvachcha shu menga plastmasi to'g'ri kelmaydi, menga tilladan korpus yasab beringlar deyishi mumkin. Shundagina tannarxini oshirish yo'nalishiga harakat bo'lishi mumkin-da. Ya'ni o'zi bozor segmentlariga yo'naltirilgan mahsulot bo'lsa. Lekin o'shanda ham maqsad tannarxni oshirish uchun oshirish emas, balki mahsulotni qimmatroq sotish uchun tannarxni oshirish. Bu yerda prinsipial farq. Ya'ni uni mahsulotini o'sha qaysidir bir bozor segmentiga ma'qul kelishini ta'minlash uchun harakat bo'lishi mumkin-da. Endi tannarxni oshirishga harakat qilgan ishlab chiqaruvchini qo'pol aytganda jinni deyish mumkinmi? Endi jinni demasa ham, lekin sal nima edi, fikri noto'g'ri deyish mumkin-da. Mantiqi buzilgan sifatida ta'riflash mumkin. Mantiqi buzilgan ishlab chiqaruvchi deyish mumkin-a? Shuna desa bo'ladi. Demak, har qanday ishlab chiqaruvchi ishlab chiqarayotgan mahsulotini tannarxini tushirishga mudom harakat qiladi. Albatta, bu rivojlangan raqobatli bozorlardagi ishlab chiqaruvchilar. Men nima uchun buni so'rayapman? Mana kuni kecha O'zbekiston hukumati qaror chiqardi va o'sha qarorda O'zbekistondagi sanoat korxonalari 14-yili mahsulot tannarxini 14% yoki 940 milliard so'mga qisqartirishi kerakligi aytildi. Bu yerda hatto belgilab qo'yilgan, masalan, nima hisobidan? Energiya resurslarini tejash hisobiga 1.22%, texnologik yo'qotishlar hisobiga 1.5%, resurslar va xomashyolar sarfi va xaridni optimallashtirish hisobiga 2.6% va boshqa xarajatlarni qisqartirish hisobiga 5.1%ga tannarxni kamaytirishi lozim ekan korxonalar. Qaysi korxonalar ekanligi ham yozib qo'yilgan. Masalan, O'zbekneftgaz milliy holding kompaniyasi 14.7%ga, O'zbekenergo davlat aksiyadorlik kompaniyasi 14.5%ga va hokazo.
Endi demak, Vazirlar Mahkamasi shuncha foizga qisqartir deyapti. Nima, bular Vazirlar Mahkamasi bilgan narsani O'zbekneftgaz Holding kompaniyasi yoki O'zbekenergo davlat aksiyadorlik kompaniyasi rahbariyati bilmayotganmidi? Ular tushunmaydimi iqtisodiyotni? Tannarx arzon bo'lishi kerakligini tushunmaydimi? Nima uchun bunaqa buyruq? Sizni savolingiz juda keng qamrovli savol. Birinchi navbatda mani fikrim shundayki, hozir O'zbekistonda shunday bir siyosiy jarayon yaralganki, har doim hukumat o'zini shu iqtisodiy rolini urg'ulab borish siyosati yo'nalgandi. Masalan, o'sha zavodli fabrikalardagi boshqaruvchilar yoki o'sha ishlab chiqaruvchilar iqtisodiy yoki ishlab chiqarish qonuniyatlarini mani fikrimcha juda yaxshi tushunishsa kerak. Lekin bizada byurokratik sistema, ya'ni administrativ byurokratik iqtisodiy sistema yaratilgani uchun hukumat doim o'zini, ya'ni davlatda, mamlakatda kim xo'jayin ekanligini urg'ulab borish tendensiyasi yaratilgandi. Mana gazeta, televideniyada doim qarasangiz, O'zbekiston faqat hukumat qarorlari va hukumat buyruqlari bilan yashaydi. O'zbekistonda hayotni faqat hukumat qarorlari beradi. Mana siz ham agar O'zbekiston televideniyalarini ko'rsangiz, har doim hukumat qaroriga asoslanib har kim chiqayotgan yoki bir gapirayotgan odam hukumatimizni falon nomerli qarori, falon sonli qarori asosida deb hammasi o'zini hukumat qarori, ya'ni direktivalari bilan hayot boshqariladi O'zbekistonda. Shuning uchun hukumat o'zini rolini, ya'ni inglizcha qilib aytganda crucial, ya'ni hayotiy bir muhim rolini shunaqa qarorlar bilan xalqqa eslatib turadi. Mana qarangda, masalan, mana qarorda energiya resurslarini tejash hisobiga e'tibor bering. 1,122% tannarx kamaytirilishi kerak deyapti. Bu 1,123 emas, 25 emas yoki 1,5% emas. Bu shu qadar apteka tarozisida o'lchangandek-da. Bu demak, qandaydir bir odamlar o'tirib olib kompyuterlarda buni hisob kitobini qilib chiqqan. Mani shaxsiy fikrim, masalan, men o'sha davlat organlari, ya'ni Tashqi savdo aloqalari vazirligida ishlagan tajribamdan kelib chiqib aytamanki, o'sha hozirgi sharoitda davlat byurokratik apparati birontasi siz aytgandek boshini qashib kompyuterda o'tirib olib shu 0,2 bo'lsa mundoq bo'ladi, 0,3 bo'lsa mundoq bo'ladi degan fikr bilan hech qaysi biri ishlamaydi. Ular havodan oladi buni. Masalan, 0,20 bo'lsin desa, 0,20 bo'lsin deydi. Bu anaqa mayda sonlar faqat shu o'sha sizdagi yoki sizdagi yoki bu oddiy xalqqa shu biza juda mukammal ishlaymiz degan ma'nodagi taassurot berish uchun qilinadigan narsalar deb o'ylayman. Iqtisodiyot yangiliklaridan yana biri kuni kecha Heritage Foundation tashkiloti Wall Street Journal gazetasi bilan birgalikda o'zini yillik hisobotini e'lon qildi. Dunyo mamlakatlaridagi iqtisodiy erkinlikka doir. Bu hisobotda jahondagi 178 ta mamlakat qamrab olingan. Birinchi o'rinda iqtisodiyoti erkin mamlakatlar, oxirgi o'rinda iqtisodiyoti mutlaqo erkin bo'lmagan mamlakatlar. O'zbekiston oxirgi o'rinda emas, O'zbekistondan keyingilari ham bor. Masalan, ro'yxat Shimoliy Koreya bilan tugaydi. U Shimoliy Koreyadan bir 10 tacha teparoqda O'zbekiston joylashgan. O'zbekiston demak 163-uchinchi o'rinni egallagan O'zbekiston. Endi birinchi mavzumiz bilan shu hisobotni natijasi orasida bir bog'liqlik bordek. Endi bu siz aytgandek, bu to'la to'kis bir-biriga bog'liq holatlar. Ya'ni O'zbekiston iqtisodiyotini boshqaruv sistema, ya'ni boshqaruvini mexanizmi bilan siz aytgan o'sha reytingdagi O'zbekistonning iqtisodiy erkinliklarida oxirgi o'rinni egallagani bu bir biri bilan bir masala. Chunki prinsipial olib qaraganda O'zbekiston iqtisodi boya aytganimdek administrativ byurokratik sistema. Ya'ni masalan, mana Amerikaga o'xshagan iqtisodda ochiq erkin iqtisod emas. Har bir resurs, xomashyo, har bir o'sha ishlab chiqarilgan mahsulot
Mana agar e'tibor bersangiz, eng yirik ishlab chiqaruvchi korxonalar davlat tasarrufida, o'sha O'zbekneftgaz bo'ladimi yoki tilla konlari bo'ladimi yoki boshqa bir mana tekstil, hatto tekstil kombinatlari ham bevosita davlat nazoratida bo'lmasa ham davlat nazorat qiluvchi banklar nazoratida yoki davlat nazorat qiluvchi yengil sanoat assotsiatsiyasini nazoratida. Bu deganiki, umuman qandaydir bir yirik yoki bir yo'nalish beruvchi korxonalarni hammasi davlat nima desa o'shani bajaruvchi korxonalar. Buni natijasi kelib chiqadiki, erkinlik deganda, iqtisodiy erkinlik degan mani tushuncham bo'yicha, ya'ni bu biznes erkinligi. Bu yerda 10 ta ko'rsatkich bo'yicha baholangan, bilasiz, bu ko'rsatkichlarni o'sha mulk huquqi, korrupsiyadan xolilik erkinligi, mehnat erkinligi, monetar erkinlik, savdo erkinligi va boshqalar. Marhamat. Konkret gapirganda, O'zbekistonda byurokratiyani hokimiyati, byurokratlar, davlat byurokratlari o'zini nazoratini qo'ldan boy bermaslik uchun butun bir shu byurokratik sistema yaralgan. Ya'ni o'sha bulog'i kim kontrol qilsa, kim nazorat qilsa, butun O'zbekiston hayotini o'sha nazorat qiladigan sharoit yaralgan.